Savol. O'tgan darsingizda qiyomul laylga tayyorgarlik haqida ma'lumot oldik. Qiyomul laylda bajariladigan amallar va undagi ko'zlangan holatlar haqida bilishni istardik. Xo'p, qiyomul laylda asosan nafl namoz o'qiladi. Ya'niki kechani bedor o'tkazish ma'nosidagi demak qiyomul laylda asosan nafl namozlar o'qiladi. Fursati bo'lsa tilovati Qur'on qiladi va zikr qiladi. Tasbih aytadi, takbir aytadi, tahlil aytadi. Ana shunday qilib o'sha qiyomul laylni miqdoriga qarab amalini belgilaydi. Aytdikki, eng kami 2 rakat namoz o'qish dedik. Tahajjudni Rasuli Akram alayhissalotu vassalomni o'zlariga o'xshatib o'qiyman desa 8 rakatgacha o'qiydi. Hammasi o'sha aytganimizdek tadabbur bilan, tafakkur bilan, yaxshi bir holat bilan bo'ladi. Faqat Allohning zikri, tilovati Qur'on, nafl namoz mana shu ishlar bilan mashg'ul bo'ladi qiyomul layl qilgan odam.